Dasturimizni 1-iyundan e'tiboran qonunchilikda ro'y beradigan ayrim o'zgarishlar bilan davom ettiramiz. Adliya vazirligi matbuot xizmatining ma'lumotiga ko'ra, joriy yilning 1-iyunidan boshlab bir qator muhim o'zgarishlar kuchga kiradi. Xususan oshadigan maoshlar, yangi stipendiya turi va ko'plab beriladigan turizm xarajatlari, shaxsiy identifikatsiya raqamini berish bo'yicha davlat xizmatini ko'rsatishning yo'lga qo'yilishi bular barchaga birdek qiziq bo'lsa kerak. Shu va boshqa qonunchilikdagi o'zgarishlar haqida muxbirimiz xabar qiladi. Joriy yilning 1-iyunidan boshlab prezidentimizning tegishli farmoni asosida byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi miqdori 12% ga oshiriladi. Shuningdek, mazkur sanadan e'tiboran O'zbekiston Respublikasi hududida mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 920 ming so'm, bazaviy hisoblash miqdori esa oyiga 300 ming so'm etib belgilandi. Bundan tashqari, iyun oyining 1-sanasidan xodimlarga ichki turizm xarajatlarining bir qismi qoplab beriladigan bo'ldi. Aholiga qulaylik yaratish hamda o'sha aholiga davlat xizmatlarini ko'rsatish tizimini takomillashtirishga qaratilgan davlat rahbarining yana bir muhim hujjati qabul qilindi. Aynan mazkur farmon bilan 38 turdagi hujjatlarni yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali imzolamasdan to'g'ridan-to'g'ri qabul qilish amaliyoti joriy etilmoqda. Misol uchun aytishim mumkin, o'sha jismoniy shaxsga tegishli bo'lgan bino yoki inshoot, ya'ni nomida bino yoki inshoot borligi to'g'risidagi ma'lumotlarni endilikda yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan tasdiqlanmagan holda ham to'g'ridan-to'g'ri amaliyotga etish tartibi joriy etiladi. 1-iyundan milliy qonunchiligimizda kuchga kiradigan yana bir muhim yangiliklardan biri bu, hukumat qaroriga binoan yosh vatandoshlarning ma'lumotlarini o'z ichiga oladigan yosh vatandoshlar reyestri avtomatlashtirilgan axborot tizimi ish boshlashidir. Shuningdek, prezident qaroriga muvofiq ishga marhamat monomarkazlarida inklyuziv ta'lim asosida kasb-hunarga o'qitilayotgan nogironligi bo'lgan shaxslarga nogironlik nafaqasi bilan bir vaqtda bandlikka ko'maklashish davlat jamg'armasi mablag'lari hisobidan bazaviy hisoblash miqdori ikki baravar miqdorida har oylik stipendiya ham berib boriladi. Bundan tashqari, ko'pchilikning xabari bo'lsa kerak, aynan oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari topshirayotgan vaqtda o'sha kirish imtihonlari topshirish uchun muayyan bir to'lovlar bor. Endilikda aynan 1-iyundan boshlab, joriy yilning 1-iyundan boshlab ayrim toifadagi shaxslarga oliy ta'lim muassasalariga topshirayotgan kirish imtihonlari uchun test sinovlari bepul amalga oshirilishi belgilanmoqda. Birinchi navbatda o'sha ijtimoiy himoyaning yagona reyestriga kiritilgan shaxslar va ularning farzandlari hamda yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar 1-iyundan boshlab oliy ta'lim muassasasiga topshiradigan bo'lsa, aynan test sinovlarini topshirish uchun belgilangan o'sha davlat bojini to'lashdan ozod etiladi. Bundan tashqari, aholi salomatligini yaxshilash hamda o'sha ularga ko'rsatilayotgan tibbiyot xizmatlarini faoliyatini yanada takomillashtirish maqsadida 2022 yil 1-iyunidan boshlab oilaviy poliklinikalar, oilaviy o'sha shifokorlik punktlari hamda qishloq quronchilik punktlari tumanlardagi punktlarni ish vaqti kechqurun 20:00 ga qadar uzaytirilmoqda va o'sha 20:00 uzaytirilganligi sababli ularda ishlovchi xodimlarning ish haqiga qo'shimcha ustama berish tartibi joriy etiladi. Shuningdek, 1-iyundan davlat buyurtmasi asosida xotin-qizlarni kasbga o'qitishning yangi tartibi joriy etiladi. Uning barobarida mahallalarda xotin-qizlarning bandligini ta'minlash va salomatligini mustahkamlash markazlari ham tashkil qilinadi. Bundan tashqari, yoz faslining ilk kunidan boshlab volontyorlar elektron platformasi ishga tushiriladi. Shahribon Hojiyev va Yusupbek Soliboyev, yoshlar.